Mana Moli yuvoshlari sifati zo'r. Просто Yuvoshlari ozgina yuvosh. qo'rqdi. Просто загон da yurgani uchun shunaqa qilyapti mana. Yuvoshligi yuvosh. Yuvoshligi yelinlarini ushlab To'rt turadi. yurak ekan. To'rov yelini to'rtta joyda. Akalar olib maza qiladigan joyi sifati Tuyoqlari ham zo'r. mana stakan tuyoq, hali katta bo'lib ketgan emas, kavush bo'lib qolgan emas. Jonivor zo'r mol. Jinday загон da baribir sharopati bo'ladi. Shunga jinday sho'xlik qilyapti. Lekin asli mol yuvosh. Yeb ichishiga o'ta gap yo'q. Endi har xil mol bo'ladi-da, tishini ochtirgisi kelmaydi. Ana shunaqa nozlanyapti. Narxi nechi pul, Alisher aka? Omad alo, shunda bitta bonusga qo'yaymi narxini? Bo'laveradi. Qancha arzon qo'yib bersa shuncha yaxshi. 25, 26 yo'q. Lekin 28 million degan joydan talashib tortishib oldi. Xullas kalom, 23 million kami bor. 23 million kami bor. Akalar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa kami xayrini qilib beradi. Yana ham tushib bera olasizmi? Omad alo o'zi chiroyli qo'ydi. 23 million kami bor. 22 million kami bor. Yo'q, 22 millionga. 22,5 kami bor. Mayli, biror 100 ming kam qilib qo'yay, xayr. 100 ming, 200 mingni Yosinbeklar ham maktabda ishlatib yuborishyapti. 500 ming. 22,5 million kami bor, so'rab olsin. 22,5 kami bor. Mana akalar, sizlar uchun xudo xohlasa talash tortishilgan joydan yana o'tib beradi. Vodiy bo'ylab доставка si mutlaqo tekin. Vodiy bo'ylab aloqaga chiqarasizlar, O'zbekiston bo'ylab ham yetkazib beradi kelishilgan holatda akalar. Xudo xohlasa Vohada akalarimizga yordam qilasiz, Alisher aka. Xudo xohlasa, Muhammad alo, shvedga olasi. Xohlagan shved desin, xohlagan ola desin. Mol o'ta go'zal ekan. Go'zal. Birinchisi, haqiqiy birinchisi. Kurashchini ko'rganim yo'q. Endi mana hozir ommada birga Buni ham ko'ramiz. ochib yuraveramiz. Ish qilib turgan emasmi? Bismillahirrohmanirrohim. Ketdik qani. Bu ham baquvvat mol ekanda. Mana, bu ham to'rgina. To'rt kira. Lekin bu haqiqiy birinchisi. Olasini birinchisi. bilmayman, narigisini. Bu birinchisiga. Yuvoshlari mana yuvosh. Birinchisi beradi. Endi kechroq qochgan ekan. Mollar- Necha oylik bo'g'oz? Muhammad bu ham bir 15 kun nari berisida. Bir 20 kunga olsin. 15-20 kunda tug'adi. Ha. Ha, 2 yasharda qochgan bo'lsa ham 3 yasharga borib qolibdi. Shuning uchun Haqiqiy to'rtinchi birinchisi. kuraylarni Narigisi chiqaribdi. endi bilmayman. Bitta tuqqandir, balki tug'magandir. Har xil odamni yuratdi, biroq haligi odam qochirolmasdan bo'g'oz bo'g'oz deb yuraveradi. Ana shunaqa dehqon odamning moli bo'lsa kerak. Muhammad alo, bunisini mana 15-20 kunga beraylik, bo'ylarini 120 ga beraveramiz. 22, 24 chiqadi, 20 ga baraka qilib olaversin, novvosi to'laydi. 15 kun, 20 kunda tug'adigan mol. Nechi pul narxi? Загон ni ichida bu mollar. Zo'r chiroyli novvosi bor ekan, shu novvosga qo'yilgan deb endi novvoslarni ko'rdim. Endi Alloh biladi ichidan qanaqa tushadi. Xullas kalom, puliga 26 million 500 mingga telefon qilaversin, ha. 26 million 500 ming kami xayri bor, Alisher aka. Birinchisiga. Ikkinchisidan ham tushib berasiz. Bu 26 qilib beramiz bu. 26 million kami bor. Yana ham tushib bera olasizmi? Muhammad alo, endi oshib ketmayaptimi? Oshmayapti. O'zi Elyor akam siz bilan qanaqa tortishini hamma yaxshi biladi. Men unaqa ko'p tortishganim yo'q. 25,5 qo'yaylik shuni. Mana shu bloger zoti borki, mana shu obunachilar tomon bo'ladi. Bizga Hammasi obuna bo'lsa tortishaveradi. bo'ldi. Bo'ldi, xalq uchun xizmat qilyapti. Blogerlar hammasi tan joni sog' bo'lsin. Bo'ldi, 26 million emas, 25 million 700 mingga telefon qilsin. Kamil доставка sini qilib Bo'laveradi. Kami xayri bor, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Iloji boricha So, mendan tushirib xafa berishga bo'lmasin, harakat xursand qilyapmiz. bo'laversin oxirigacha. Telefonda kelishsanglar bo'ladi. Mol videoda kamchilik bo'lsa yo narxini kelishmoqchi bo'lsalar, videoda bemalol telefonda aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. Mana ola Bolasini qorasidan ko'rsatib qo'y mana. Ena bolasidan. 1000 dollar bolasi. 1000 dollar bolasi. Nechi pul enasi? Enasini alohida aytaymi? Alohida 18 aytib million qo'ying. 700 mingga shuni vodiy bo'ylab доставка sini qilib beraman. 10 litr suti bor. Endi qochib qolgan bo'lsa, bir oylik gumoni bor. Mol lekin Chaldi, yaltirlab, boklari chiroyli alohidada. Pokiza mol ekan, bolasi ham, Pokiza. enasi ham. Endi chalkar deydi buni nomini. Chalkarni biladi odamlar qanaqa sut berishini, baqqan biladi. Yozyovonlik, Marg'ilonlik, Farg'ona oblastidan chalkar qanaqa mol deb so'rab olaversin, любой bittasini tanishi bo'lsa. Endi sutga boy mol bu bolalar. Mol Mana. lekin yelinlari sog'ishga удобный, zo'r ekan, boklari katta. Boklariga o'ta gap yo'q. Mana Muhammad alo. Maza qilib sog'adigan. Bemalol. Ikkinchi odam umuman kerak emas bu molga. Yuvoshligi вообще 10 litr sutga beraveraylik biz. Ha, bor 8 taga beray. Mendan nima ketdi? 10 litr sutga. Avvalo tilida boqishiga bog'liq. Boqqan sari ko'payaveradi. Kuraytishi 6 ta. Aytilgan narsa amalda bor. Hali yo'q joydan gaplar topganimiz yo'q. 6 kurak, haqiqiy 6 Idish kurak. katta, 15 taga chiqarib yuborish ham, 5 taga tushirib qo'yish ham o'zini qo'lida. Xullas kalom, ena bolaga 18 million 800 enasi. Bu bolasini 1000 dollarga aytilgan joyga olib bortirib beraman. Ena bolaga Endi ena bola jup emas. qilib narx ayting, yengil qilib, unaqa Men aytganda 30 ajratmasdan. million 800 ming bo'larkan. Alohida alohida bo'lsa. Ha. 30 millionga ketdi ena bola. Vodiyda istalgan joyiga, Voha, Toshkentlarga kelishamiz. O'zi Toshkentga, Toshkent порода o'zi bunday har qanaqasiga hisoblab olaversin. Jonivor birinchi bolasimi? Ichidan chiqib qolsa, olgan odamga o'ta ham zo'r bonus bo'ladi. Birinchi bolasi shekilli, Ashir aka bu. Yo'q, ikkinchi bolasi. Ikkinchi Qonidagi bolasi. bo'lgan bo'lsa uchinchisi. Endi men hozir bir qozon go'shtga bersam Mol ham zo'r, xudo xohlasa mana. Bolasi ham katta hamma bo'lib yo'q qolgan. joyida. Bahorga chiqib qochirib qo'ysa, bolasini o'zi 30 millionlik bo'ladi-da, to'g'rimi, Ashir aka? Xudo xohlasa. Endi olgan 30 odam million. Avvalo baraka topsin, shunaqa endi pulim ko'paysin deb boqadi. 30 million kami bor, tushib beradi, xudo xohlasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yana ham Hech kam arzonlatib. kelishtirib beraman. Bitta yana tushib bering o'zingiz. O'zi 30 milliondan tushsa to'g'ri kelmas endi. Bo'ldi, Bittadan aloqa. 200 ming Telefonda tushib beraman. kelishamiz. Telefonda 200 ming tushib kelishaverasiz. 200 ming, 200 ming kammi endi bo'pti. Telefonda kelishaveraylik. Kami bo'lsa. Bo'ldi, kelishamiz telefonda. Ikkita davlat kelishganda bitta molni kelishamaymiz, albatta kelishamiz. Safardagilar A'lo chorvani ham qo'llab-quvvatlab borasizlar, xudo xohlasa kelishamiz. Kelishilgan joyi bor hamma narsani. Shved stivor bo'g'oziga yetib keldik. To'rtinchi molimiz. Mollar lekin Alisher aka mana go'zallarini olib kelishdi bugun. Qaydan topasiz? Mana bu shvedni ko'rib qo'y mana. Muhammad alo. Bunaqa narxga тем более hech qayerda yo'q. Obunachilar Alisher Endi akam Muhammad molni alo maqtashmas. Kimlardadir masalan, endi kimdir qo'yadi, hamma har xil aytadi sutini. 15 ta, 18 ta suti bor deyaversa ham bo'laveradi. Lekin Idishiga qarab. Ha, amalda yo'q narsani gapirmaylik, borini gapirdim. Alisher akam Mollar gapiga go'zal. javob beradigan lafzi bor. Xudo xohlasa xohlasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana. Ishonarli odam. Shvedni ko'ryapsizlar. 5 oylik bo'g'ozga beraman. Oshiqroq ham endi men 5 oyga beray. 5 oylik bo'g'ozga suti Kuraytishi nechta? 8 ta, yalagan palagan emas. Endi uzr, kim telefon qilayotgan bo'lsa ham ololmaymiz. Syomkadan keyin qaytaradi xudo xohlasa. 5 oylik bo'g'oz necha suti bor? 4 litr, 5 litr sutga olaversin. Endi 4 litr, ko'proq. 5 litr suti bor. Xoltani ko'ryapsizlarmi? Kuraytishi Videomizdan ozgina 8 ta. qorong'iga qolib ketdi, chunki har dolar to'xtagan yo'q. Video Yalaganni qilmoqchi aytgan bo'ldik, emas. unashmadi, lekin Jo'ja xudo xohlasa iloji boricha свет lar bilan olib berishga harakat qilyapmiz. Yana ikkita uchta свет ham qo'shib qo'yamiz, xudo xohlasa, Alisher aka. Xudo xohlasa ertaga bitta свет bazmi qilib beraman. Muhammad alo. Bo'laveradi. Mana bolasini keyin mana yoqdan olgin. Buni narxini aytmadik. Shved deydi. Shvedni narxini 5 oylik bo'g'oz, suti bor 5 ta. 25 millionga telefon qilsin. 25 million kami bor, aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilarga bundayda, Muhammad alo. Endi seni kanali yangi. 24 millionga telefon qilsin. 24 million kami bor. Ana, Ha. bonuslar ichida. Mana bolasi. Bu narsa qo'shib bersa, mollaringiz bonus bilan ketaveradi. Yo'q, biz bu narsa qo'shib bermaymiz. Ash qo'shib beradigan moliga pul narsamizga. Molni pulidan o't beraylik, o'zi bir qator iste'mol qilib olaversin. Bo'laveradi, gap yo'q. Mana bu bolasi. Bola ham haqiqiy urug'qa qo'yilgan Eston deydimi? Novvos ham kuchli novvos. Ha, chiroyli novvosidan. Mana Eston desa Eston, Eston, nomini limuzin. o'zi qo'yib olaversin. Limuzin ham deb qo'yishadi. Ha. Limuzin порода qo'yilganmi? Mana u enasi Bu enasi. jonivor, bokini qarang. Xullas bolasini xohlagan Eston desin, Jonivor. xohlasin sariq desin, xohlasin targ'il desin, xohlagan Jersi desin. Biz Lekin rozi. Xashak emas, moli albatta xashak emas. Jon. Molni bokiga alohida bitta ishqiboz Joylari zo'r bo'lasizlar. ekan. Enasi mana стойка lari, turishlari Hamma yo'g'i вообще joyida tekis, zo'r molni. mol. 12 Orqa litr baland. Suti bor, 10 litrga beraveraman. Omad alo. Cho'y jonivor. Xalaqit beryapti. Mana uni o'zini bahorgacha baqib qo'ysa, o'zi 30 millionlik Bolasi ovoz to'laydi. bo'ladi. Bolasi 100% to'lab Mana ketadi. Omad alo. Ammo buni qo'yilgan videolari ham bor edi menda. Mana bokini yaxshilab ko'ringlar. Joylarini maza qilib sog'asa, xohlasa. Kuraychi. Ikkinchisi yonida, ikkinchisi qonida bo'lib qolsa, uchinchisi. Mana yuvoshliklari o'ta yuvosh. Sog'inlari o'ta ham Tushunarli. qo'yiq, hali nima deydi, suti qo'yiq, sog'inlari Ana. Kirannidaqa tushadi. Kuraychishini bitta ko'raylik, ko'rganim yo'q men. Men uzru endi obunachilar, men kuraychishini ja bozorda ko'p ham ko'rib ololmayman. Shunday molni jasadi tushsa bo'ldi, kuragi nima qilib beradi deb qaramayman. Bo'ldi, lekin mollarni ancha arzon oladi. Mana o'zinglar uchun Sakkizta. ko'ra olasizlar, sakkizta. Endi Mol xohlagan- ko'rib turibsizlar, orqalari коробка yana 10 ta tug'ib beradi. Mana ikkinchi, uchinchi Bu bolasi molimiz bo'lsa ham Muhammad Alo o'zi asli Qirg'izistondan o'tgan. Baquvvat mol. Ha. Qirg'izistondan o'tgan, hamma yo'g'i joyida. Ana shu qirg'izlik uchun bola ham chiroyli. Bola ham dahshat. Ha. Endi ashada qochib kelgan dedi, menga sotgan odam. Doimiy Qirg'izdan olib o'tadigan akalarimdan olganman. Qirg'izda qochib kelgan bo'lsa, omadinglar avvalo tekshirib qo'yishaveradi. Hazil akam o'zi tug'maydi baribir. O'zimizga o'xshagan hashakim narsa tug'ilmaydi. Qirg'izdan agar ashada ushlab qolgan bo'lsa, mol lekin bunaqa mana hamma yo'g'i joyida. Xullas kalom, ko'p maqtavor degan. Narxini Pulini aytaymi? Narxini aytaylik. 33 million kami bor, kamini kelishamiz. 33 million kami bor. O'z bolasi ham 18 million, 20 millionlik bo'lsaydi. 33 million kami bor, qalay bo'ldi, akalar? Ukalar, Mol xudo xohlasa. go'zal. Endi Video dahshat bo'lyapti. 15 ga 15 qilib yuboraveradi hamda. Bunaqa qilsa ham bo'laveradi. O't Buni beraverasiz molni Alisher aka. 22 millionga ajratib yuborsa olaveradi enasi. Alisher aka mana shu Bola joyga 16 million hisoblab qo'yaversin-da. Lekin 36, 37 aytsam yarashaveradi. Gap yo'q, zo'r narx aytdingiz. 33 emas. 1 million o't berasiz. Yo'q, Muhammad Alo, endi unaqa. Keling, mana dangal. Bitta 1 million o't bering mana. 500 ming o'tib beraman. 1 million o't berasiz. Mana haddim chiqib so'radim. Obunachilar uchun Alloh barakasini bersin. Joningiz sog' bo'lsin. 32 million aloqaga chiqaverasiz. Endi noyob rangidan. Muhammad Alo. Noyob rangidan. Pachkasidan, dahshatidan. Endi xudo xolasa mol ikkov tarafdan ham tegyapti bolasi. Dehqonni o'zi yoshligidan baqqan odamdan oldin birinchi tug'ishida egizak tuqqan ekan. Orada yana bitta xunajin tuqqan. Endi balki bu safar egizak tug'ar, balki yakka tug'ar. Mol lekin baquvvat, tapaloq zo'r mol ekan. Endi bizda doimiy chiqib qolyapti egizakchilar ham. Mana Egizak tuqqan kimda egizak tuqqan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysin. Kamida bir 10 ta odamniki egizak tug'di. Aytilib Ko'pchilikda bo'lyapti. deyilgan narsa egizak tug'di. Olgan odam yaxshi niyatda olaversin, Alloh barakasini bersin. Tutaylari oq tutay. Tutaylari ham joyida, Endi ham yuvoshlilari dahshat yuvosh, soladigan. hamma yo'g'i Necha oylik joyida. bo'g'oz? Xudo xohlasa bu ham 25 kun kech qolsa bir oyda tug'adi. Bir oyda tug'adi. Idish solishga 8,5 oylik dedi endi. Ha, 8,5 oylik deb oldimu, endi bu yog'ini Alloh biladi. Lekin molni oqbosh targ'il molga qo'ygan. Sun'iy emas. Lekin novvos o'ta go'zal 1 tonnali novvosga qo'yilgan ekan. Xullas, mol 3-chisini tug'adi. Ajab emas bu safar egizak tug'ib bersa. Tishini bitta ko'rsataylik. Mana tishi. Bosgan yalagan emas. 8 ta. Ha. Bu safar ham olgan odamga iloyim egizak tug'ib bersin. 3-marta tug'ishi, lekin 4-bolasi bo'lar ekanda, ha, egizak tuqqan ekan. Ha. Xullas kalom, pulini Olgan aytaymi? odam baraka topsin. Qiziqadigan zo'r joyini aytaymi? Ayting. 27, 28 yo'q. 26 millionga telefon qilsin. 28 ham yo'q. 26 million kami bor. Kelishtirib beraman. Bunisidan Muhammad alo so'rama. Oladigan odam telefonda o'zi so'rab olsin, kamini Gap qilib yo'q. beraman. Aloqaga chiqaverasizlar. 26 Oxirgi millionga. molimiz.